Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar. Biz bugun Kattaqo'rg'on shahrida joylashgan avtokreditdan, mana avtokredit, avtokredit narxlarini sizlarga taqdim etib o'tamiz. Har xil mashinalardan bor, bu yerda Toyota Corolla ham bor, Nexia 3, Cobalt, Sentra, Tracker u yerda, mana Matiz u yerda, Sparklar ham bor. Hozir sizlarga batafsil narxlarini taqdim etib o'tamiz. Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, videoga like tugmasini bosib qo'yinglar. Mana Toyota Corolla va Nexia 3 la hozir batafsil hammasini ko'rsatib o'tamiz. Narxlarini, bosh to'lovlarini, hammasini birma-bir aytib o'tamiz. Avtokreditlar ochiq xabaringlar bor va yana manzilni qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Avtokredit tenge bankdan chiqib ketadi. Bir kunda avtomobil sotib olsanglar bo'ladi. Va mana eski hokimiyat, eski hokimiyatdan ana shuni yonida joylashgan avtokredit, aynan ana shu yerga kelaverasizlar. 20% li avtokredit. Hozir sizlarga batafsil hamma mashinalarning ichlarini obzor qilib ko'rsatib o'tamiz. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar va Bobur Auto YouTube kanal nomidagi egalarga ham skidkalar qilib berishadi, hurmatli do'stlar. Videoni boshladik. Hozir sizlarga avtokredit bosh to'lovlarini tushuntirib o'tib ketaman. Mana avtokredit, buni bosh to'lovlari, Gentra'larning bosh to'lovlari $3,900 bosh to'lov. Va Cobalt'niki $4,700, Tracker'niki $6,950 bosh to'lovi. Tak, Spark'niki $3,500. Bu yerda turibdi. Matiz'niki $2,100 boshlanib $2,500 bu bosh to'lovlari. Matiz'niki har xil mashina mana. Toyota Corolla 25,000 siz adashmasam, hozir kaliti bor, hozir ko'rsatamiz. Ichlarini ham mana Cobalt. Cobalt ishi chotir qiya turibdi-da, urilib ketmaganmi? Cobalt avtomat korobka. Tak, pachka yangi. Bosh to'lov $4,700. Yangi pachka ekan mana. Mana Cobalt. Mana Cobalt avtomashinasi. Bagajı. Mana bagaj. $4,700 boş dolu. Sapasın balonları bor. Sıda maşinanı. Az dosa, maşinanın yine hammasını boştan düşündürdüm. Kançadan çıkıp geçin. Yana bir islatı utip gitemem. Bobur Auto YouTube kanalining nomidagi egalarga ham skidkalar qilib berishadi aziz do'stlar. Manzilni bir tushuntirib o'tib ketaman. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahri eski hokimiyat shunday yonida joylashgan. Avtokredit yana bir tushuntirib o'tib ketaman. Gentralarning bosh to'lovlari $3,900, Cobalt'niki $4,700, mana Cobalt'niki $4,700 avtokreditga bosh to'lovi, Tracker'niki $6,950 va Nexia 3'niki $3,500, Spark'niki $3,500, Matiz'niki $2,100 $2,500 bo'ladi uni analari. Endi ekranda raqam qo'yamiz. Tan narxlarini bilmoqchi bo'lsanglar ham, ana shu raqamlarga telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda Toyota Corolla ham bor. Toyota Corolla bilan ko'rish kerak. Va Trackerni hozir ichini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Qaysi tarafda o'tsagan hozir oldan ko'rsatib o'taylik. Tracker avtomashinasi $6,950 chiqib ketadi. Matiz 4 u yerdagi mashinalarni ham borib ko'rsatib o'tamiz. Mana hurmatli do'stlar, Tracker 521 km yerga ichlari avtomat korobka, monitorlari bor, avtomashina orqa salonlari. Mana qaranglar, $6,950 bilan Tracker olib chiqib ketsa bo'ladi. $6,950. Bu yerda mashinalar ham bor yana, agar kerak bo'lsa. Mana. Hurmatli do'stlar, Sparklar bosh to'lovlarini yana bir aytib o'taman. Matiz'niki $2,100, $2,500 Sparkni bosh to'lov $3,500. $3,500 bilan mana sizlarga Spark tonirovkalar urilgan avtomat korobka Matiz. Ichini ko'rsatib o'tmaymiz. Ichini ko'rsatib o'tsak vaqt o'tib ketadi mana. Bu yerda ham mashina terilib qo'yilgan. Bu yerda ham bitta turibdi hozir.
Magenta'ni yangi rangdan ham kelgan, Darkman Blue degan rangdan ham kelgan bu yerda. Avtomashinada. Kalitini oz ko'ramiz. İçini ko'rsatib o'tsak, Darkman Blue ni ko'ringlar chini. Avtomat garovka. Bu ham avtomat garovka. Xullas do'stlar, mana shu avtokreditga kelaverasizlar. Manzil Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahri. Eski hokimiyatda shunday yonda joylashgan avtokredit.